faqat ruzuq qilib berdi falan menga bog'liq emas, boshqa naqa narsalar ham bor. Menimcha O'zbekistonda ham shu hujumchilar murabbiylar bo'lishini juda ham xohlardim hamma jamoada. $500 o'ynamaganman. Maoshim ancha kattaroq endi. Ko'ngilni xira qiladi bu narsa. Nima desam bo'ladi, rekord bab rekordda. Boshqa futbolchi borib O'zbekistonda o'sha Belarus chempionatida masalan hozir 26 ta gol urgan bo'lsam, qolgan borib 30 ta gol ursa, men unga to'rt qas ochalaman. U uchun Lionel Messi bo'lish kerak edi kamida. Shomurodovdan o'tmani qursam. Endi Jaloliddin Masharipov hamma fikrga ham qo'shilmayman. Sababi endi baribir Shomurodov, Eldor Shomurodov nom beradi-ku, hamma biladi. O'yin ko'rdim, jismoniy holatim o'sha mashhurgidek bo'lganda nasab bilan endi 25 tadan kam urmagan bo'lardim. Bir necha 10 soniya ichida birgina video material uchun qancha mehnat sarflanishini tomosha qildingiz. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q, lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz Sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Kimningdir yulduzi ma'lum vaqt porlab, keyin so'nishi mumkin. Ammo bu uni yoddan chiqarish kerakligini anglatmaydi. Gapiraman loyihasining bu galgi qahramonlik faoliyatida ham biroz pasayish bo'ldi. Lekin u yana yarq etib porladi. Porlaganda ham rekordlar bilan odamlarning og'ziga tushdi. Ha, siz buni sezdingiz. Bu galgi mehmonimiz Bobur Abduxoliqov. Keyin nasabga qaytishingiz haqida mish-mishlar tarqalgandi. Nima sababdan qaytmadingiz yoki Berdiyev bilan urushib qolib ketganmidingiz? O'tgan yili nasabga qaytmasligim sababi o'zim chetda o'ynashni xohlagandim birinchisi, chunki o'sha Ukrainada bo'lgan vaziyatdan keyin o'zimni ko'rsatish uchun chetda o'ynashni xohlagandim Yevropada, keyin Belarusda o'sha energetikani tanladim. Ruzuq qo'l Berdiyev bilan urushib qolganim yo'q. Aloqalarimiz juda ham yaxshi. Urushib qolish haqida unaqa gapsiz buni urish mumkin emas unaqa. Nimaga qaytmagan? O'sha birinchi navbatda chetda o'ynash sababi, keyin ikkinchidan ular boshqa hujumchi unaqa qidirib, kablashib qo'ygan bo'ldi shu sabab. Qaytishni xohlaganmidingiz yoki umuman qaytish fikr bo'lmagan? Yo'q, rostini aytsam, o'shanda nasab adashmasam, Afrika Kubogida o'ynatgandi. Agar o'sha yordam tegsa, unaqa chempion bo'lishda masalan nasab bilan xohlagandim. Qaytish niyatim bor edi, lekin baribir xohish 99% chetda o'ynash edi. 1% O'zbekistonda qolish, baribir chetda qolish, chetda o'ynashni juda ham xohlagandim, o'zimni unaqa ko'rsatish uchun, sportda dokazat qilishim uchun. Endi xohlasa qaytarish qanaqa desam bo'ladi, u faqat ruzuq qo'l berdi falan menga bog'liq emas, boshqa unaqa narsalar ham bor, detallar futbolda. Men
har doim xohishim bor NASAga qaytishga, lekin o'tgan yili unaqa taklif bilan chiqmagan menga. Ular qanaqa desam bo'ladi, shartimni taklif qilgan. Men o'zim chetda o'ynash xohlaganman, juda ham xohlaganman to'g'risi, chunki o'sha vaqtda ikkinchi to'pror bo'lganman, ham unaqa o'zi vaqti bo'lganda ketishdi. Odam his qiladi o'zi. Ketish juda ham xohlaganim uchun chetda o'ynash xohlaganim uchun ketganman. Ular lekin NASAf taklif shartimni taklif qilgan. İkinci savol, Belarusya chempionatida $500 maoshga o'ynaganingiz rostmi? Yo, $500ga o'ynamaganman. Maoshim ancha kattaroq endi. Maosh sir. Yo, energetik bug'uda futbolchilarga, qolgan futbolchilarga shunaqa oylik berishi mumkin, o'sha maosh. Energetik bug'uni asosiy vazifasi naqa futbolchilarga katta maosh berish emas. Ularni naqa yosh o'yinchilarni o'ziga jalb qilib, tayyorlab, ularni keyin sotib o'sha keyingi karyerasi budishingizga yaxshi qilib beradi. Unaqa kelajagini qurib beradi desam bo'ladi. Chunki ularda unaqa sistemasi bor. Futbolist tayyorlaydi 2-3 yil, keyin tayyorlab sotadi. NASAfdagidan ko'p. NASAfdagidan ko'p. Belarus chempionatini bu mavsum yondirib tashladingiz va ko'plab shaxsiy rekordlarni yangiladingiz. Yakunlangan mavsumdan ko'nglingiz to'ldimi? Belarus chempionatida ko'nglim to'ldi deb ayta olaman, chunki o'sha chempionat boshlanishidan oldin o'z oldimga maqsad to'pror bo'lish, birinchi bo'lib hujumchida maqsad to'pror bo'lish, yaxshi o'yinchi bo'lish edi, ham jamoa bilan tarixda qolish, o'sha medalni qo'lga kiritib tarixda bo'lmagan, o'sha tarixda qolish edi. Ko'nglim to'ldi deb ayta olaman bemalol. Rekordlarga keladigan bo'lsak, to'g'risi rekord haqida o'ylamagandim, o'sha 20 ta gol urganimdan keyin o'sha yangiliklar chiqishni boshladi. 26 ta ursa, legionerlar bo'yicha birinchi o'ringa chiqib qolar ekanman deb, o'shandan keyin bu ham bir motivatsiya bo'ldi kichik. Keyin o'shani ustida naqa ishlab, naqa harakat qildim rekord qo'yib ketishga. Nima desam bo'ladi, O'zbekiston bayrog'ini naqa qo'yib ketishga juda ham naqa bo'ldi, ishtiyoq baland bo'ldi-da. Chunki baribir chetda o'ynaganda har qanday davlatda o'ynasangiz ham O'zbekiston bayrog'i birinchi tursa, boshqacha naqada emotsiya tuyg'u va boshqacha bo'lar ekan. O'sha narsani unaqa o'zgina bo'lsa ham his qildim-da, harakat qildim. O'sha erishganimdan keyin o'sha belaruslar tomonidan jurnalistlar unaqa yozib, nima qilib tabriklagandan keyin unaqa vatan tuyg'usini qanaqadir his qildim-da, o'zgina bo'lsa ham boshqacha bo'lar ekan tuyg'u. Yo, ular xabari bor edi. Ular har bir o'yinda nima desam bo'ladi. Unaqa baribir hujumchiman, endi hujumchiga pas kerak. Ular baribir unaqa yordam qildi. Murabbiylar unaqa komanda jamoadoshlarim yordam qildi. Chunki hujumchi yarim himoyachilarsiz, jamoasiz unaqa bari gol urish qiyin-da. U uchun Lionel Messi bo'lish kerak edi kamida urish. Belarus Oliy Ligasini bizning Pro Liga saviyasi bilan teng deyishadi. Bu fikrga munosabatingiz qanaqa? Bu fikrga umuman qo'shilmagan bo'lardim. Sababi isbotlab berishim mumkin. Sababi Belarus chempionati bilan O'zbekiston chempionati farq qiladigan bo'lsak, bizda ko'proq to'p bilan harakat qiladi. O'sha nima desam bo'ladi? To'p bilan, naqa to'psiz harakat kamroq agar naqa e'tibor bersangiz. Bizda Belarus chempionatida u yerda ko'proq to'psiz harakat qilish kerak. Yakka kurashlar juda ham ko'p. Ham naqa hujumga tezroq o'tiladi, tezroq zavirshene, ya'ni yakunlash kerak. Yevropada agar e'tibor bersangiz, hujumni tezroq yakunlamasangiz zonalar yopib tashlaydi. Yopib tashlagandan keyin uje unaqa gol urish imkoniyati juda ham kamayib ketadi pozitsionli hujumda. Unaqa to'pni olib birdan unaqa kontratakaga qarshi hujumga o'tsangiz, unda o'sha zonalar bo'ladi. Unaqa gol urishingiz ehtimol oshadi, chunki jamoa tayyor bo'lmaydi. Pro Liga deganingizga to'g'risi juda ham unaqa va ko'ngilni xira qiladi bu narsa. Sababi yozda mana Bunyodkor bordi. Biznikilar o'sha Belaruslar bilan o'ynadi. Ular unaqa aytgan endi unaqa nima desam bo'ladi. Bunyodkor to'p bilan o'ynaydi ekanmanda-da. U Yevropada agar mana daje jahon chempionatida ham hozir ko'rsangiz, boshqa chempionatda ko'rsangiz, to'psiz o'ynagan kamanda yetib ketyapti. To'psiz o'ynash bilish kerak, chunki pressing, agar to'psiz o'ynash bilmasangiz, u to'p bilan o'ynaganingiz umuman foydasi yo'q deb o'ylayman hozir. Chunki to'pni yo'qotasiz, gol qizorishingiz mumkin. Himoyalanishda hozir hamma biladi-da futbol o'ynashni. O'shaning uchun farqi shunda, daje Belarus chempionatida menimcha o'sha Yevropaga yaqinroqlik deb hisoblayman. O'sishga erishganim sababi mashg'ulotlar,
Masalan, hozir o'tgan yili 1 yil oldi chempionat 30-noyabrda tugagan bo'lsa, 2-dekabrda uyga kelgandim. 2 hafta dam olib, 17-dekabrda mashg'ulotga kirishgandim. O'shanda chempionat boshlangungacha 2 mahalla mashg'ulotda o'tkazganman. Unaqa trenovkani endi Nasafda ro'zaga trenovkasi juda ham zo'r, lekin undan ham zo'r trenovkasi. Jismoniy naqa tomonlama. O'shani nima desam bo'ladi, o'sha fizikski naqa o'sishim, keyin yana murabbiy hujumchilar murabbiylari bor. Ikkita, bittasi Angliyada o'ynagan, Sheffield Unitedda 1999-yilmi, 4 ta mavsum o'ynagan. O'sha bizning individual murabbiyimiz, keyin yana bitta Belarus chempionat eng zo'r to'pralardan biri, o'sha ikkita bizning murabbiyimiz bor, hujumchilar. Individual ishlaymiz o'shalar bilan. O'shalar baribir o'sishimga naqa qildi-da, yordam qildi-da. U nima desam bo'ladi? Ani tezlatib yorar ekanda o'z o'sishga. Individual trener, masalan, kamchiligimni har trenovkadan keyin, trenovka vaqti kelib gapiradi, "Sen ma'mul noto'g'ri qilyapsan, buni to'g'rilash harakat qil." O'sha masalan oxirida futbol o'ynaymiz, ikkita jamoaga bo'linib. Masalan, 5 daqiqadan o'ynasak, o'rtacha o'shanda xatomizni to'xtatib, bunaqa pauzada kelib aytadi, "Bobur, bunaqa xato qilding, mana shu to'g'rilashing kerak, bunaqa o'ynama" deb. O'shandan keyin xatolar to'g'rilab, ozgina yig'ilib borib, keyin naqa bo'lib ketarganda, yig'ilib, keyin o'zingizga juda ham katta foyda berar ekan. Sezilmaydi lekin, ozgina, hech qachon. Lekin o'zingizga juda katta foyda berar ekan. Va menimcha O'zbekistonda ham shu hujumchilar murabbiylar bo'lishini juda ham xohlardim hamma jamoada. Chunki murabbiy napadachilar, murabbiylar yo'q. Menim adashmasam. Chunki nasabda yo'q edi. Darvozabonlar murabbiylar hamma joyda bor. Napadach nima nozik nimada? U gol urish uchun nimadir yetishmaydi. Uni unaqa biladigan odam unaqa qilish kerak-da. His qiladigan odam bo'lsa, nasabda masalan Zafar Xolmurodov menga yordam bergan. Qanaqa desam bo'ladi. Men epizodlarda qanaqa o'ynash kerakligini ham unaqa psixologistga yordam bergan, unaqa gapirib, unaqa o'zgartirib napada ish imkoniyatidan foydalanmasa, gol ura olmasa, unaqa psixologistga nima bo'ladi-da? Ta'sir qiladi. O'shanda chiqib ketishdi. Belarusiyada menga o'rgatdi-da. Bo'ldi, u moment o'tib ketdi, uni qaytara olmaysan. Keyingi momentni bo'ldi, nima qilish kerak? Nima foydalanish kerak? Bo'ldi, u moment qaytara olmaysan. Bo'ldi, undan faqat to'g'ri xulosa chiqarish kerak. Yilning eng yaxshi futbolchisi nominatsiyasida kuchli to'rtlikka kirgandingiz. Bu yil sovrin olishga qanchalik ishongandingiz va qanchalik haqli edingiz? Yilning eng yaxshi futbolchisi to'rtlikka kirganimdan xursandman. Bu ham bir yoqimli naqa aytsam bo'ladi, nominatsiya. Eng yaxshi bo'lishiga endi men o'zimni yaxshi nima deb hisoblamayman. Buni muxlislar o'zi nima qiladi? O'zi bilishadi. Men o'ylashimcha endi bu yil nasib qilmabdi endi. Keyingi yil harakat qilamiz. Ishonganmisiz? Rostini aytsam ishongandim. Endi baribir nima desam bo'ladi, rekord baribir rekordda. Har qanday anaqada ham men unaqa qilganim uchun emas. Boshqa futbolchi borib O'zbekistondan o'sha Belarus chempionatida masalan hozir 26 ta gol urgan bo'lsam, qolgan borib 30 ta gol ursa, men unga to'rt qas ochalaman. Unaqa xursand bo'laman, chunki borib rekordni yangiladi. U 26 ta gol urish unaqa emas-da, oson emas hech narsa. To'g'risi. Buni unaqa his qiladi, his qilganlar his qiladi, bo'lmasa buni his qilish juda ham qiyin narsa-da. Jamshid Iskandarov zo'r o'ynagan bo'lishi kerak. Men chempionatni ko'ra olmadim, O'zbekiston chempionatini. Nasafda o'yinlarini ko'rdim. Lekin Navbahorda o'yinni, qolgan jamoalar o'yinini kuzata olmadim. Iskandarov zo'r o'ynagan bo'lishi mumkin. Men bilmayman. Mo'j dast o'yin olgan. Olgan bo'lsa dast o'yin. Tabriklayman. Kim qancha ovoz olgan? Shuni ko'rganingizda qanaqa holatga tushdingiz? Endi biroz kulgili, kuldim ozgina, bo'ldi, kulib qo'ydim, bo'ldi. Nimaga? U kulgining orqasida nima bor? Prosta sen unaqa kulgida. Endi hozir farq aniq esa olmayman, lekin farq 142-ga 90. Shomurodovdan bittaga o'tdi. Endi Shomurodovdan o'tmani qursam. Unaqa farq juda ham katta bo'lib ketgan. Kulgili. To'g'risi. Ikkinchi savol, karyerangiz so'ngida qachondir baribir O'zbekistonga qaytasiz. O'shanda nasab tarkibida joy bo'lmasa,
uning ashaddiy raqobatchilari Paxtakor yoki Navbahor safiga borib qo'shila olasizmi? Xudo xolasa o'sha kunlarga yetqsa yetqasin. Nasab tarkibida joy bo'lmaydi. Agar nasab unaqa shartnoma tuzish xohlamasa, unaqa agar O'zbekiston boshqa jamoalar chaqirsa, ilojim yo'q, boshqa o'sha vaziyat bo'lib qolasan bo'lsa o'tasiz. Buni muxlislar to'g'ri tushunish kerak, chunki nasab muxlislarni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. O'sha birinchi o'yindan boshlab qo'llab-quvvatlab, unaqa yomon o'yin o'tkazsam ham, yaxshi o'tkazsam ham har doim bir xil qo'llab-quvvatlagan. O'shlarga kattakon rahmat aytib qolaman. Baribir nasabda o'ynash unaqa ko'nglimni qolib ketgan baribir. Niyatim bor qaytish. Agar nasabda emas, o'sha Paxtakor yoki Navbahordan bir xil taklif bor, maosh tarafdan ham hammasidan bir xil, qaysi biriga o'tasiz? Kimdi nima vazifasi jiddiyroq bo'lsa o'shanga o'taman. Men masalan oldiga jiddiy vazifalar qo'yadi, o'sha klubga o'tish xohlardim. Nasabdan ketgan futbolchilar kutilganidek o'ynab keta olmaydi. Qarshi klubdagi natijalari baribir ro'zi qilib berdi sababli degan fikrga qo'shilasizmi? Endi albatta murabbiy naqasi bo'ladi. Nima desam bo'ladi, sabab bo'ladi. Lekin futbolchi ham nima desam bo'ladi, nimadir bor futbol o'ynayapti-da. Bo'lmasa o'zidan o'zi ro'zi qilib berdi degan taklif qilmaydi jamoaga, o'ynatmaydi. Natijalar masalan kim bo'lishi mumkin futbolchilardan nasabdan ketgan? Hammasi yaxshi o'ynab ketdi, paxta ko'r o'tdi. Islom Kenjaboyev, o'sha Islom Kenjaboyev Koreyaga ketdi. O'sha murabbiy imkon bermagani, u ham agar eslasangiz, endi u ham tayyor bo'lmay borgani, o'sha juda ham katta rol o'ynayapti. Borganingizdagi tayyor bo'lib borishingiz kerak edi, legionerisiz baribir, tayyor bo'lmasangiz o'yna olmaysiz. O'sha jihatlari, agar Islom tayyor bo'lsa bemalol o'ynab keta oladi deyman. Qolgan o'yinchilar kimdan aytdingiz? Muhiddinov, Sharof o'ynadi endi. Uning pozitsiyasi balki boshqa o'yinchilar o'ynaydi, murabbiyga bog'liqda va imkon bersa o'ynab ketadi bo'lmasa yo'q. Keling masalan, Nasafni o'sha bolalari bor, har doim aytadi-da. Mamka borsam ekan, mamka borsam ekan deydi. Men aytaman, "Borma, o'yna olmaysan" deyman. Nega? Nega ko'rdingiz? Shunday. Nimagaki Ruzuqul akaning ichida qo'lida hujumchi kim edi? Peli. Ismi? Bobur Abduxoliq. Ha, Bobur. Ko'rdingmi? Peli deydi, mana Peli deydi. Ulagacha Ruzuqul aka shunaqangi taktika qo'yib bergan, shunaqangi taktika qo'yib bergan. Boyagi bolalarga moslashtirib qo'yib bergan. Hamma taktikani zabigatsiya qiladi, prostrel qiladi, gol uradi. To'g'rimi? Shunchalik hisoblab chiqqan. Hisoblab chiqqan-da Ruzuqulaga hamma narsani. Siz legioner bo'ldingiz. Siz hamma narsani qilishingiz kerak-da. Men Jaloliddin Masharipov hamma fikrga ham qo'shilmayman. Sababi to'g'ri Ruzuqul berdi hissasi katta, lekin u futbolist nima desam bo'ladi? Odil Hamrobekov ham Nasafdan ketdi, Farrux Sayfiyev Dragon Chera o'ynayapti, masalan. Nasaf yarim Sherzod Azam bor, Eldor Suyun masalan ko'pchilik ketdi Nasafdan, lekin o'ynayapti. U fikri masalan borib adaptatsiya qilishga bog'liqda ko'p narsa. Men masalan birinchi Ukrainaga borganimda adaptatsiya qiynaldim, birinchi legioner bo'lganimda. O'sha sababli agar adaptatsiya qila olmasangiz, borib undan pas jamoaga o'yna olmaysiz. Qo'shilib keta olmaysiz-da, chunki o'zingizni yaxshi his qilmaysiz. Yaxshi his qilmasangiz, keyin men o'zingizda bor narsani chiqarib bera olmaysiz. Futbol shunaqa narsada chiqarib bera olmaydi inson o'zida bor narsa, unaqa talantini. O'shaning uchun Masharipovni hal unaqa gapiga qo'shilmagan bo'lardim. Nasab yil chempionlikka juda yaqin kelgandi, ammo yana bronza medallar bilan kifoyalandi. Sizning uchun ajdarlarga nima yetishmadi? Nasabga bu yil o'sha uyida ko'p durangna qat etdi, adashmasam. Ko'p ochko yo'qotdi, o'sha yig'ilib-yig'ilib oxirida men o'z so'zini aytdi-da. O'sha sababda o'ylayman bu. Kim chempion bo'lishi? Endi Nasab bilan Paxtakordan ikkalasidan bir chempion bo'ladi deb o'ylagan. Agar Nasabda O'yin ko'rdim, jismoniy holatim o'sha mashhurgidek bo'lganda Nasab bilan endi 25tadan kam urmagan bo'lardim. Chunki Nasab juda ham ko'p hujum qiladi. Juda ham ko'p moment bo'ladi. Faqat foydalanish kerak bo'ldi. Foydalansa Chempionlar Ligasida o'ynayapti. O'yinlar soni ko'p bo'lgan sari o'sha hujumchida ham imkon ko'p bo'ladi. Sezonda masalan bir yil sezonda 30tadan 30ta urish mumkin edi, adashmasam.
Nasafdan ketganingizdan keyin Ukraina klubi bilan shartnoma imzoladingiz. Nimaga u yerda yo'qolib qoldingiz? Nasafdan ketganimdan keyin birinchi marta legioner bo'ldim. Legioner o'sha Rux klubiga borib qo'shilganimda hamma klubdagi prezident, unaqa hamma qolgan ishchilar, unaqa futbolchilar meni juda ham yaxshi kutib oldi. Murabbiy bilan borganimda juda ham yaxshi gaplashib, nima qilish yaxshi nima gaplashib oldik. O'shanda murabbiy endi men ko'proq karyeramda nazarda ham sentralni napadayshi o'ynaganman, markaziy hujumda. U ko'proq o'ngga qo'yishni xohladi. Men o'shanda aytdim, men agar ko'rib olgan bo'lsang dedim, men hujumchiman, baribir markaziy hujumchiman. Boshqa o'ng qanot, chap qanotda o'ynaganman, kamroq o'ynaganman. O'ng qanotda ham juda ham kam o'ynaganman. Men uchun juda ham noqulay deganman. U meni eshitmaganmi, keyin yana keyin o'sha o'ng qanotga qo'yishni boshladi mashg'ulotlarda ham. Harakat qildim o'zimni ko'rsatishga, chunki ko'rinib turibman, u qo'ymayapti o'sha markaziy hujumga. Keyin o'zimni ko'rsatish harakat qildim, baribir o'ng qanotda o'zimni yaxshi his qilmadim, chunki u joyda kam o'ynaganman. O'zimni markaziy hujumda yaxshi his qilaman. Qanaqa nima o'ynay yurgan sababli nima bilamanda, qaysi pozitsiyada nima qilishdi. Yo'qolib qol degan sababga tayyor bo'lmasdan borganim birinchidan, chunki qishki yig'inda chiqqan jamoa bilan nasa bilan yaxshi qatnashmaganman. Keyin Ukrainada chempionat o'shanda ikkinchi davra boshlangandi, ham kam klub chempionatga tushib ketmaslikka o'ynayotgandi. Birinchi marta legioner bo'lishim, adaptatsiya qilishim qiyin bo'ldi qanaqadir. O'sha psixologik o'zim bo'lib qolganim uchun birinchi marta o'shanda qiynaldim, lekin bu hammasi yaxshilikka bo'ldi. O'zim uchun dars bo'ldi. Mana keyin Belarusiyaga ko'chib o'tganimdan keyin jamoaga mana Xudoga shukr, men oxirgi mavsum yomon bo'lmadi. Lekin Ukrainada shartnoma imzolaganimdan hech qachon afsuslanmayman. Chunki o'zim xohlagandim, birinchidan, ikkinchidan menga juda ham katta dars bo'ldi, foyda bo'ldi. Mutaxassis va muxlislarning anchagina bosimidan keyin Katani sizni terma jamoaga chaqirdi. Bu murabbiy nechta gol ursa ham baribir chaqirmaydi. Noyabr oyidagi yig'indan avval xayolingizda shunday fikr o'tmadimi? Yo'q, chaqirmagani unaqa fikr o'tmagan. Nechta gol urish, chunki bu meni vazifam, har bir o'yinda gol urish hujumchining vazifasi. Yana o'zim uchun gol urish, bu faqat Katani uchun emas, o'zimning karyeram uchun. Terma jamoaga bilardim qachondir chaqirishini. Mana odam unaqa baribir meva pishib yetguncha unaqa bo'ladi, vaqt kerak. O'sha narsani kutdim, unaqa sabr qilib, Xudoga shukr, keyin mana oxirida noyabrda chaqirdi. Unaqa Rossiya bilan o'yinni maydonga tushirdi. O'shanda unaqa nima desam bo'ladi, baribir boshqacha his tuyg'u bo'ladim terma jamoada. Unaqa juda ham yaxshi kayfiyat, mashg'ulotlarga unaqa oldingidan ham zo'r ishlash harakat qildim, chunki terma jamoa o'zimni isbotlashim kerak. Bekorga nimaga kelmaganimda o'sha necha daqiqa imkon bersam harakat qildim maksimal foyda keltirishga, chunki o'sha o'zimni ko'rsatishga harakat qildim. Va albatta muxlislarga juda ham kattakon rahmat aytib qolaman. O'sha stadionda unaqa mashg'ulotlarga chiqqanimda qarshi chalib, unaqa nima desam bo'ladi, poddershka qilib juda ham unaqa iliq chiroyli kutib olishdi. Ularga kattakon rahmat aytib qolaman. Bu narsa menga juda ham yoqimli bo'ldi va o'zimni ustimda ishlashimga yana unaqa motivatsiya bo'ldi deb aytaman. Shuncha paytdan nimaga chaqirmaganini tushuntirish berdim, katta. Yo'q, endi u narsani so'rashim noto'g'ri, gaplashish noto'g'ri. U chaqirdi, men foydalanishim kerak bo'ldi. Lekin o'sha o'yinlardan oldin Qozog'iston Rossiyaga qarshi o'yinni oldin Bobur Abduxoliqov qanotda o'ynay olmaydi degandi, lekin siz aynan Rossiyaga qarshi o'yinda winger sifatida tushirdi. Endi menimcha to'g'ri qanotda kamroq o'ynaganman, to'g'ri fikr qilgan, lekin o'sha imkon berdi. O'ynab harakat qildim, o'ynashga bilmadim, endi uni o'zimni o'zim baholay olmayman. Buni mutaxassislar, o'sha murabbiy baholaydi. Necha daqiqa o'sha o'ynagan bo'lsam, o'sha qayerda foydam desa, terma jamoada unaqa tayyorman o'ynashga. Endi terma jamoada Eldor Shomurodov bor. U nomer 1 napadayshi O'zbekistonda, O'zbekiston bo'yicha. Endi nima desam bo'ladi, konkurensiya bor. Qanaqa sog'lom konkurensiya. Eldor Shomurodov nima desam, uni Shomurodovdan nimadir o'rganish harakat qildim o'sha bir hafta mashg'ulotlarda, o'sha o'yinda, o'sha Qozog'istonga o'rgangan goldi. Shunchaki daraja, boshqa darajani ko'rsatib berdi.
o'sha narsani o'rganish, yana o'zi umuman boshqa narsalar o'rganish harakat qildim. Hozir raqobat deganda markaziy hujumchi faqat Shomurodov bilan deyapsiz. Lekin Igor Sergeyev ham. Igor Sergeyev ham. Ikkisi bilan raqobat qanaqa? Ikkisi bilan raqobat sog'lom raqobat. Endi baribir Shomurod, Eldor Shomurod nom beradi ekan, hamma biladi. Energetik bilan shartnomam tugadi. Juda chiroyli xayrlashdik, chunki mavsum yaxshi o'tdi, tarixda qoldik. Juda ham unaqa xayrlashdik. U jamoa ham ko'nglimning bir chekasida qoldi. Yaxshi xotiralar, chunki o'tgan yili bor qo'shilganimda jamoaga, jamoa tushib ketmasligiga kurashayotgandi. Jamoani olib qolishga o'shanda murabbiy aytgandi. 6 oy futbol o'ynamaganimda Ukrainada borganimda sen 6 o'ynamagansan. Tonusin o'sha igroy tonus futbolchisi yaxshi biladi. Yo'qotgansan, jismoniy holating yaxshi emas. Ham o'sha o'ynamaganing ta'sir qiladi. O'sha o'yinlarda sen jarohat olmasliging uchun maksimal harakat qilaman. Unaqa qancha kuching yetguncha o'ynashga. Chunki holatim o'sha narsaga tayyorda. Agar holating tayyor bo'lmasa, ortiqroq o'ynasang, jarohat olasan. Bu juda ham yomon narsa. Jarohat unaqa mushaklar jarohat olsa, yana u aytdi, keyingi yilga tayyorgarlik ko'rishing kerak. Men sendan bu yil hech narsa kutmayman. Sen birinchi ochirda jismoniy holating yaxshilashing kerak. O'sha igroy yana tonusga qaytishing kerak. O'sha chustvo, gol chustvo, hujumchilar o'sha narsani tiklashing kerak. Chunki sanda bu narsa o'ynamagansan, yo'qolib qolish mumkin degan. Keyin o'sha chempionat boshlanishidan oldin borib qo'shilganimda yig'indi, aytgan, "Bo'ldi, men sendan bu mavsum, o'tgan mavsum sendan hech narsa kutmadim. Bu mavsum sendan kamida 20 ta gol kutaman" degandi. Endi faqat bu naqa gol urishing kerak, jamoa foydani deyish kerak degan. Mana Xudoga shukr, ishonchini oqlash harakat qildim. Yomon bo'lmadi. Bu to'g'ri, endi qiziq ishlar bor. Xudo xolasa mana shu yanvar oyigacha har bo'lish kerak. Hozir naqa shoshilmoqchi emasman. Yaxshi o'zimga mos tushadigan jamoa, baribir futbolchiga mos tushadigan taktikasiga, mos tushadigan jamoaga borish kerak. Bo'lmasa naqa qiynaladi. O'shaning uchun shoshilmasdan biron qarorga kelaman, Xudo xolasa. Top 5 chempionatdan bormi? Ya, top 5 chempionatda. Yo, endi top 5 chempionatga o'rnash uchun isbotlash kerak-da boshqa chempionatda yana. Xudo xolasa. Endi trampilin bo'ladigan chempionatga o'tmoqchiman yana, Xudo xolasa. O'shada o'zimni ko'rsatib harakat qilaman top 5 chempionatga o'tishga. Endi bu ham orzuyim, ham maqsadim, shu harakat qilaman. Muxlislarga juda kattakon rahmat aytib qolaman. Birinchi navbatda o'tgan yili o'sha karyeramda ozgina o'sha pastga tushish kuzatildi, sababini hamma biladi. O'shanda ham juda ko'pchilik ishonganlar bor, ishonmaganlar ham bor, buni aytishim mumkin. Ishonganlarga juda ham kattakon rahmat aytib qolaman. Ishonmaganlarga ular ham menga motivatsiya bo'ldi bu yil isbotlashim uchun. Va bu yil meni ko'pchilik o'sha sovrin olganimdan keyin tabriklab yozdi. Ularga ko'pchiligi javob qaytara olmadim. Hozir hammasiga kattakon rahmat aytib qolaman e'tibor uchun. Xudo xohlasa keyingi yil yana xursalarni xursand qilishga harakat qilaman. Barchasini o'zingiz eshitdingiz. O'zbek Pelesi o'z haqiqatlari bilan sizning fikringizni o'zgartira olgan bo'lsa, gapiraman loyihasi maqsadiga erishdi. Unutmang, har kim gapirishga haqli.